Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan yana innovatsion o'quv markazi Data. Bugun biz sizlarga nega aynan mana shu MediClub'ni tanlashingiz kerakligi haqida aytib beramiz. Qani, ketdik. Birinchidan, agar umumiy MediClub haqida gapiradigan bo'lsak, siz ularni MediClub, Keyboard deb atashingiz mumkin. Bizdagi MediClub esa bu Oxygen MediClub. Bularning nima farqi bor deb savol berishingiz mumkin. To'g'ri savol. Aynan mana shu MIDI klavishning yarim o'lchamli juda ham kichkina varianti bor va bundan ham takomillashgan har xil padlar bilan ishlangan varianti bor. Nega aynan biz buni tanladik va nega bu boshqalardan ustunroq? Eng avvalo ko'rinish haqida gapiradigan bo'lsak, bularning burchaklari qirrali emas, ya'ni yoysimon qilingan xavfsizlik uchun va bunda naq 9 ta dov va 8 ta padlardan tashkil topgan. Ya'ni siz musiqa sohasiga endi kirib kelayotgan bo'lsangiz, sizning ishlashingiz uchun barcha imkoniyatlar bunda mavjud va klaviaturalarning soni ham aynan sizga mo'ljallangan. Ya'ni, misol uchun agar siz 25 talik Oxygen 25 ta ishlaydigan bo'lsangiz, bu sizga torlik qilishi mumkin. Ammo 61 talik Oxygen variant ishlaydigan bo'lsangiz, uning barcha imkoniyatlardan foydalana olmasligingiz mumkin. Shuning uchun bu aynan ideal ko'rinishdagi MIDI klavish. Mayli, bular birinchi ko'rinishdagi MIDI klavishning foydasi. Endi bunga biroz chuqurroq kiradigan bo'lsak, uning tovushi juda ham yoqimli bo'lib, undagi padlarning bosilishi ham juda ham yengil. Bu yerda siz uchun naq 9 ta Frider belgilangan, ya'ni siz ularni ovoz ko'tarish, ovoz tushirish, ya'ni ovoz shakllarini qay darajada o'zgartirishni xohlasangiz, shu darajada o'zgartirishingiz mumkin. Naq 9 ta Frider sizga bunda yordamga keladi. Undan qanday ishlatishni esa siz dars davomida bilib olasiz. Xo'p, hammaga qiziq bo'layotgan tugma bu 8 ta oq rangli tugmachalar. Ularning ichida LED chiroqlari yoritilgan va uning dizayni ham juda ham yaxshi ko'rinishga ega. Bu padslarning vazifasi bu sizning musiqangizga, yozilayotgan musiqaga ohang va bitlarni berib turish. Uni berish esa sizning faqatgina mahoratingiz va fantaziyangizga bog'liq bo'lib qoladi. Yana bitta eng ajoyib tarafi, bunda sensor paneli ham bor. Siz sensor panelida dovlarning qanchalik o'zgarganini yoki padslarda qanchalik o'zgarish bo'lganini o'z ko'zingiz bilan ham ko'rib turishingiz mumkin. Bu MIDI klavishning kichkina versiyasida bu imkoniyat yo'q. Biz unchalik qiyinlashtirmasdan dov nimaligini tushuntirishga harakat qilamiz. Dovning vazifasi siz yozmoqchi bo'lgan qo'shiqlarni sizning kompyuteringizga kerakli bitlarda, kerakli chastotalarda yozilishini ta'minlash. Ya'ni ovozlarni, tovushlarni umuman siz atrofingizda va tabiatda inson va umuman tabiat tovushlarini chiroyli qilib yozishga yordam beradigan uskuna. Biz bu MIDI klavishni FL Studio hamda Cubase dasturlarida sinab ko'rdik va u o'zini anchagina yaxshi tomondan ko'rsata oldi. Ya'ni ularda ishlash mutlaqo yengil. Albatta, agar siz bu sohaning vakili bo'lsangiz, agar bu sohaga endi kirib kelayotgan bo'lsangiz, Data o'quv markazi sizga buni qanday bo'lishini albatta o'rgatadi. Ya'ni musiqa yangrashi, yozib olishi, to'xtashi, ya'ni pauzalar bo'lishi hamda ovoz boshqaruvi umuman olganda hammasi juda ham a'lo darajada ishlayapti. Buni professional darajada tushuntirib berish uchun albatta barchamizga ustoz kerak. Bunday ustozni esa faqat sizga Data o'quv markazigina beradi. Endi biroz aynan mana shu uskunadan foydalanayotgan insonlarning fikrlari haqida gaplashsak. Biz internetdagi barcha kommentariyalarni o'qib chiqdik aynan siz uchun. U qanday tilda bo'lishidan qat'iy nazar. Va ko'ryapmizki, ularning birortasida ham negativ fikr yo'q. Ba'zilar aytishyaptiki, buning kompyuter bilan ulashda menda nuqsonlar bo'lyapti. Agar siz Data o'quv markaziga kelsangiz, biz siz uchun aynan mos kompyuterlarni, mos kolonkalarni, umuman mos uskunalarni allaqachon tanlab qo'yganmiz va mana shu xarakteristikani biz sizga kurs davomida taqdim qilamiz. Yana ba'zilar aytishyaptiki, buni o'zingiz o'rganishingiz juda ham qiyin. Chunki agar sizga yo'naltiruvchi biron-bir ustoz bo'lmasa, albatta qiyin bo'lishi aniq. Yana internetda juda ham ko'p bahs bo'lgan, nega FL Studio emas, Cubase? Chunki Cubase'ning foydali tomoni bu FL Studio'dan professionalroq, undan yaxshiroq. Agar siz
Birinchi o'rganishdan mana shu programmada o'rganishni boshlasangiz, FL Studio programmasi siz uchun unchalik ham qiyinchilik tug'dirmaydi. Xo'p, mana kommentariyalarni ham tugatdik. Endi bizdan sizga bir kichkinagina savol bor. Aytingchi, birinchi mana shunday MIDI klavish qayerda yaratilgan va uning nomi nima? Kommentariyalarda sizning javoblaringizni kutib qolamiz. Bizni esa keyingi obzorlarimizgacha kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling. Haytgancha, lekin men buni hali chalishni bilmayman, ammo chalishni o'rganish niyatim bor. Biz umuman butun umr orzu qilgan edik mana shunday kurs bo'lishini va nihoyat mana shunga erishdik. Endi umid qilaman, bu kursdan keyin o'rganib, mana shu MIDI klavishda chalishni boshlayman. Xo'p, bizni kuzatishda davom eting. Data bilan qoling.